Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonliklarga hayit sanasi qachon e'lon qilinishi ma'lum qilindi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat qiling, O'zbekistonda hayit sanasi 20-aprelda e'lon qilinadi. O'zbekiston musulmonlar idorasi kun o'zga ma'lum qilishcha, hozirda ulamolar oyning holatini kuzatib boryapti. Ramazon hayitining sanasi kuzatuv ma'lumotlari asosida 20-aprelda e'lon qilinishi kutilmoqda deyiladi xabarda.